Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shu bugungi videomiz sotiladigan to'rtta bo'g'ozimiz bor, ko'chatish qog'ozlari, ko'chatish zo'r bo'g'ozlarimiz, bunaqa shved bo'g'ozlar, shularni ahnovosini aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Arzon chakamiz, ukamiz, xudo xohlasa arzon qilib, sifati zo'r ko'chat bo'g'oz deganlarning to'g'risi uchta boshqachalari kelibdi. Bitta endi tuqqan variantlaridan. Bunisi tuqqan variant, bu 5 kun o'tgan deyilyapti. Videoni oxirigacha kuzatib boringlar, video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 11 yanvar 2023 yil, manzilimiz Andijon viloyati, Sharxon tumani, Kannachi mahallasi. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlaringizni oxirida o'zaga aytib o'tiladi. Yoshidan, zo'ridan deganlarga, xudo xolasi bo'g'ozlarni ko'rib turibsizlar, o'zi ham haqiqatdan zo'rlaridan, tanalaridan to'g'risi o'z hech qaysini to'g'risi ishimga yoqmaydigan anaqa joylari ko'rinmayapti. Hamma yoqadigan variantlardagi bo'g'ozlar ketdi bu safar. Oldinlari sal kamroq bo'lardi, bu safardagi uchalasi ham xillar ekan to'g'risi. Uchalasini ham tanlashga o'ylanadigan sortlardi. Mana u o'ta bo'ydorini. Bularda ham qiziq, xudo xolasi bo'ylargacha aniqlab aytib beramiz, ushlab qo'ydik. Xudo xolasi hammasini ko'rsatganimizni bo'ylargacha aytib beramiz. Shvetdan boshlaymiz. Shvetdan boshlaymiz. Qana bo'lsa boshlaydik. Endi oxirigacha kuzatib borasizlar, ma'lumotlarni yetkazib o'tamiz. Keyinroq ko'rib turganlarga shunaqa mollar bo'ladi. Telefonlasalaring, xudo xolasi sotilaveradi telefon orqali keyinchaligan bo'lsa ham. Mana bo'lsa shvetdan boshladik. Shved paroda deganlarga shved parodalar. Bu yilni solishni boshlabdim. Bu yaqin. Oy kirgan ha? Ha, bir 15 kunligi qoldi. Shu 10-15 kunlik qolgan xudo xolasi. Sizga bu yo'q bo'g'on. Xunajin ham yo'qmi? Ha, xunajin. Ko'p yurak bo'lmagan. Yurak to'rtta. Ha. Ko'rilgan ha, lekin. Yuragi to'ri kurak shved paroda deganlarga o'zimizni eslang, shved parodalarni bo'yini ko'rib turibsizlar, o'zi bo'yi ham yaxshigina. Bo'yi 1.37 chiqdimi? 1.37 chiqdi, ushlaganimizda 1.37 santimetr chiqdi. Tusalari ham uzun uzun. Sigir qissigi, xudo xohlasa sigir qissalari yaxshi sigir bo'ladiganlardan. To'rtta joyda. To'rtta joyda. Haqiqatda. Mana bu yilni sob bo'ldi. Yuvoshligini ko'rib turibsizlar, dumini ko'tarib yuryapti, xudo xohlasa yuvoshidan. Yelini olaymanmi? Aya qo'l uzunidan. Yoshidan birinchi bo'ladi. To'rt joyda. Chiroqlar ekan tayyor ekan. To'g'risi. Yuvoshligi zo'r. Yuvoshligi, yebichi salomligi ham hamma yo'q, ayb yo'q. Lekin to'g'risi yebichini shuni ko'rdim. To'g'risi qolib ketgan o'tlarni ham yalab. Nima qilmayapti? Hali shipirib qo'ysa keyin to'xtaydi, bo'lmasa to'xtamaydi ekan jimchaga. Yoshib beramizmi shipirni? Ha, to'g'ri ko'ra. O'ta qo'rasidan ekan janoblar. Yuragini mana ko'ryapsizlar, to'rtta ko'rinyapti. Boshqa hech qola ko'rinmaydi. Ha, bo'ldi. To'rttadan boshqa hech qola yo'q. Ko'rindi shekilli. Kuragi to'ri kurak. Birinchisini tug'adi. Oy kirib qolgan bo'g'ozlardan. Oy kirgan. Mollayib yo'q. Bo'yni aytildi. 1.37 santimetr chiqdi. Oq quloq, oq tumshuq. Shaxlari ham, quloqlari ham o'ziga yarashib turdi. Pulini yaqin qilib aytavering, kelishtirib. Bular 15-16 deymiz. Aha. 13 yarim deymiz. Oz mos kamroq, ko'p emas. Ko'p emas. Xudo xolasa bu akamizdan olganlar xursand. Shu oqacha xudo xolasa ko'pchilik olishyapti. Lekin puli ham yaxshi aytildi shekilli. Bo'yni ushladik. Mana 20 deyishyapti. Mana to'g'ri. Endi to'g'risi. 13 million so'm dastlabkilarim bor. 13 yarim. 13 yarim deysiz. 13 yarim. Dastlabkilarni kelishamiz. Kelishiladi. Kelishilgan holda bo'ladi-da. Kelishilgan holda telefon qilsalaring dastlabkilari qilib beriladi. 13 yarim million so'm kam bor. Birinchisini tug'adi. Yebichi salomligida umay yo'q deyildi. Yoshidan. Yoshidan. Ushlab ko'raylikmi? Anaqa bo'lsin. O'zi ushlaganmiz. Anaqa qilganmiz mana. Mana shu metrda ko'rib turishlarni yerga tegan holatda. Hamma ko'rgan metrda ko'rsatib qo'ysa mana. Salgan bir o'qroq. Haqiqatda. Buni ko'rindi shekilli. Aynan ko'rsatib qo'y. Temir turib deydi ko'rsatib. Mana ko'rindi. Bu xolasa 1.37 o'sha 1.40 ga yaqin bo'yini ushlab olsalar, uydagi mollar ushlab olsalar, katta kichikligini tasavvur qilish osonroq bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, uni 13 yarim million so'm dastlabkasi kelishilgan holda. Menimcha aylanib ko'rdik, hamma yo'q. Chiroqliq. Chiroqlanmoq lekin to'g'ri. Yo'q, o'ta yo'q. Tushlar ham uzun uzun, to'g'risi. Yaxshi sigir bo'ladi. Yuvoshligi. 13 yarim million so'm kelishiladi. Menimcha to'g'risi savdogarlar ham qiziqib qolsa, telefon qilsalar, endi pul sanaganga sotiladi. Avvalo dehqonlarni olgani yaxshimi yoki uzoqdan kuzatib turganlarga kuzatib olaman deganlarga yaxshi. Xudo xolasa sizlarga nasib qilsin. Mana yerini ko'rsatib qo'ysak, birinchi qo'li bo'lib boradi. Yillargacha bo'lsa. Endi navbatdagi ko'chatimiz, bu ham hozirgindan ham katta, uzunligi ham, bo'yi ham. Bo'yi 1.40 chiqdi buni. Buni bo'yi 1.40 chiqdi. Hozirgina nocha hozirgindan ko'ra. Uzunlik 1.50. O'zi uzunligi ham uzun. Buni kuragi necha kurak ekan? Ikkita endi chiqyapti. Ikkita. Bu xonajini. Xonajini. Bu ham.
7 oyga borib qolmana. 7 oy 6 oydan oshgan. Ha, 6 oydan osh, 7. Bola katta tegyapti. 6 oydan osha, xudo xolasa 7 oyga yaqinlashib qolgan, balki 7 oylik bo'lishi ham mumkin. Oma, qatta bo'ylarini ko'rib turibsizlar, bo'y balantidan o'sha yerdan nochiroq bu. Yuvoshligi yuvoshagan-a? Yetib oshib baland. Chiroqli mol ekan bu ham. To'g'risi bu haligi kattaroq mol shoqozlarga. Ana bu yuvsa degan o'xshayapti. Endi chiqib yuradi. Yuragi ham endi 2 yuray bo'lyapti. Yetalabeyim mi? Hani üst dışını görüp böyle. Ayağlarını görseler mi? Yoksa da mağalda ayağı kaçına kabuladı. Uzun uzun o tıpa koyuyor. Katta mağalı var. Dört üstüyle. Ne az yine çıkardı görün başı mümkün değil. Doğrusu. Katta mağalı. Katta mağalı. Uzunluk hem uzun. Bunu hem şu yiye bir çiçe sonu omlu gidi ayıp yok ha? Ama yok. Doğrusu. Ayıp yok ha? Tutel. Tutellerini hem görsettik yine görsettik. Hmm. Orayı lakin katta katta iken. Çık çık. Bana. Yürüyüş. Oy tavanda görsə deyil. Çox ağır gəlmək. Yebişsə sağlamlığı zor, yuvaşlığı ham gap yox, xudo xolasa. Bu təbiq ham ekan, hali. Mana. Şəgəndən keyin itarib toğuz sözləyəpis. Şuna turulur ekan. Küləyini ham görsə. Mana görsətib görəli, anaroq bolursun. Öz görünüşünə katta məlum. Kürəyini mana görüb qoysalar. Kek kürəy bu çox katta. Ana. Oldu görəndə. 2 ta. Endi çıxdı. Kürəyi 2 ta yaşından deganlarga nariga Şvetdən 1 illik fərqi var. Yaşıda. Bir yillik farkı var. Lekin klasda birinci sınıf tugadi. Yana o'sadi. Yana o'sa. Buni ham yaqin qilib aytaveraman pulini. Kelishdi. 13 million bu ham oz ekan. 13 million? Ha. 13 million so'm kam bor, bu ham ozmoz kam bor deildi. Ya'ni u xohlasa kelishasizlar, kelishsalar bo'ladi. Qo'zg'ab qo'yganman. Ha. Yilim qo'zg'ab qo'ygan, faqat 6. Endi 7 oy atrofidagi bu qolsin. Birinci sınıf tugadi. Eng muhimi katta mol bo'ladi, to'g'risi. Aynaqa pachaq, kichinagina sigir bo'lmaydi, to'g'risi. Yana o'sadi bu. Ko'rinishini ko'rsalaringiz chiroqliligi gapi. 13 million so'm. Kami bor. Dastlabkilar kelishilgan holda, hammasida kelishilgan holda telefon qilaverasizlar. Biz endi boshlanamiz yo'qda, olib bor beradi desak, bo'lmasa. Endi uzoqlardan qiziqayotganlarga ham, xohlasa endi yo'llar ochiq bo'lsa yo'q, 5 kaz yetib beriladi. Ya'ni telefon qilsalar kelishlar. Mana endi navbat 3-chi bog'ozimizga, bu ham ko'chatligicha, bulardan sifatligicha qolishmaydi ekan. Bu ham 7 oyga borib qo'ygan. Bu ham 7 oyga borib qo'ygan. Bu karokalar. Ko'chladingmi? Buni bo'yi bir o'tib chiqdi. Brot chiqdi, ishladik. Brot chiqdi. Shvetdan ozgina pas. Brotdan lekin yaxshigina bo'ya bo'ladi molni, to'g'risi. Bu ham yuvosh. Yuvoshli yuvosh, ha? Ha, o'ta yuvosh mana. Bu ham xunajini? Xunajin, bu ham ikki. Ko'rinib turibdi, endi so'rab ko'ray. Yuray. Lekin karobkali, hali orqalari angishga o'xshab to'rbichaga o'xshab to'g'risi. Ha, bu idish ham mana, u idish hisob bo'lgan. Hisob bo'lgan. 91-sini tug'adi, yuragi 2 yuray, 7 oylik atrofidagi bo'g'oz. O'zimizni mesnigun, lekin sifati zo'r ekan. Mana to'shlarini ham ko'rsinlar, to'shlari ham o'zi ajralib turibdi. Yetvosh yaxshiligi. Yetvoshligi zo'r. To'shligi ham o'sha. Yetvoshligi bo'ladi. Yebi salomligi buni ekan, xudo xolasa ayb yo'q, ha? Nuqsoni yo'q. Yana ko'rsatib qo'yaymiz. Idish sob bo'ldi. Sob bo'lgan. Ha, mana. Chiroqli. Tuzlarni ko'rib tursinlar, chiroqli. O'ta yuvosh. O'sha. Shuni ham ko'rsatib beraylik. Ko'rsatib ko'ringlar, qabul bo'lsin. To'g'risi uchalasi to'g'risi bir-biridan qolishmaydigan sifat bo'yicha ayo omoqcha sharoitlaring bo'lsa. Hali to'liq chiqmayapti. Endi chiqyapti, yo'q, qashayib turibdi. Ko'rgan bo'lsangiz, qashayib turibdi. Ozgina rostlangandan keyin rost mana 2 yuray hisoblanadi. Oyga shu 2 yil hisoblanasiz. O'sadi xudo xolasi. Yana katta bo'ladi. O'sadi. To'rbichaligi ham, bo'yi ham joyida. Pulini ish bo'l endi yaqin qilib aytaman. 9.5. Uni ham yaqin aytaman. 9.5 kam bor. Ozgina kam bor bunda. 9.5 million so'm kam bor. Agar uchalasini olaman degan yana ham kelishtirib beriladi. O'z uchalasi ham bir-biridan qolishmaydi ekan. Xohlasa olsalaring uchalasini 9.5, 13, 13.5 million so'm. Endi donadan ko'ra 2 ta 3 ta olsalaring menimcha sal yo'lida sotiladi. Telefon qilaverasizlar. Buni ham pul yaxshi aytildi. 9.5 million so'm. Oshcha aytish foydasi. Ko'chat. Xohlasa. Bo'g'ozligini aytildi, shu qo'lga tegyapti. Xohlasa biladiganlar kelib tekshirib olaverasizlar. Qo'lini urib ko'rib olaverasizlar. Mana endi navbatdagi bo'g'ozimiz, bu endi tuqqan variantdagi bo'g'ozlarimizdan, lekin uzunligi uzun ekan bu ham. Suvali katta mollardan ekan. Bu ham beg'am ekan. Bu beg'am ekan. Bu ham hozirgi oxirdagi bilan bo'yi bir xilroq shekilli. Yechicha pastroqmi? Brotga yaqinroq. Bu nechinchisi tug'adimi? 3-chisini tug'adi. 3-chi yuragi. Yuragi 8. Yuragi 8-ta 3-chisini tug'adi. Bu ham yuvosh. Yelini o'qigan mana. O'qiyman. Yelini o'qadan tutilar, ko'rasizlar mana. Katta katta yelini o'q. Kuragi 8 ta endi chiqdi deildi. 3-sini tug'adi. Necha oylik bo'ldi? Bu 6-chi oyga o'tdi-da. 5 oydan o'tgan baland-da. 6-chi oyga qarab ketyapti. Qochib ketyapti. Deyapti. Ha. O, suvalimon. Yaxshini ochib beraveraman. Ochib beraylikmi, o'zi aniqroq bo'lsa ochib beraylik.
Rengini ben de şirketi uşak bitirdim rengini deyken. Çıralı rengi de. Boza suya diyor. Bu yan koruyan tanağı iken rengi. Şuraya ki 8'in senin çıkışı var. Aşağı bulan mıydı? 8'de bana. Rosman'ın 8'de. 8 püre. Bunun yakın kalıbı et oraya mı buraya? Bunun 8.5 8.5 milyon son kem var. Telefon kolu orasılar. Tukkan variantlardan deselerin küreğini gördüğünde 8 küre. O da zor olan aşağı olur. Yebiç o su eller kette bir dor sigir buladı. Lokalası sigir bu sen. Lokalası yaş sigir buladı. Oltu oylu yatak oldu. Bu gaz. Üçüncüsün tukadı. 8.5 milyon son kem var. Öz görünüşü hem çoğulama leken doğrusu. Şivetki tortar rengi. Gerçi kora hemmez, şivet hemmez. Lekin üst bir şey koyulu gibi hemce şivet bakı kolşunası gerek. Rengi yaş. Telefon kılı arasılar. Yok onların köptürsüyle. Bu yan bir kılayken. Köçe dışı kovazları gibi, boğaz dışı kovazları gibi, videonu padrilse kovazları doğrusu bu sefer. Rastlanan başka şeyler de gitti doğrusu. Özüm giyen hemen yok doğrusu. Özüm hem kazıktı. 15 günde tuğbeli. En yakın iş bu ha? 15 günde tuğbeli. Doğulası 15 günde tuğbeli. Doğulayın boğaz desilerini şu şivetli tahlif olayımız. Küçat digenler ki ikili küçatı. Onlar gizli tukamanı yaptı. Kızı kalayı telefon numara etip benim. 88'li. 88'li. 338. 31, 31. Körüp durgen numaralarını ayıtıp atıldı. Telefon kısalarına cevap verildi. Telegramlardan yazılarına cevap verildi. Çünkü hoş geldiniz. Boğaz aktargenlerine, doğrusu yaşlıdan, zorudan aktargenlerine videonu padrilse korsalayın. Doğrusu kandaşı rolarına tavsiye yapıp öresle. Bunları da körüp ağırlarım gibi bir sekere. Keyin roh körüp gelirlerine, doğrusu şuna kamallar bulup duradı. Telefonla selanayın bol uğraşın numaralarına. Bizi kolla kuvvetlap durgenlerine, kattagen Ahmet de bulamız. Sağ ol, Allah'a sen hatı olu. Şunu yakın atrakta gelirler, yani tezirah telefonu kılıp körüp, hap geçselerine zor mallı yok olasılar. Yani şu yakın atrakta gelirler, tezirah olu yok olasılar. Sağ ol, Allah'a sen hatı olu. Çıralı mallar kipti, Ruslarım. Tanı olarak yemeşler. Doğrusu.